Короче, ertaga sinf bilan Imomotiga ekskursiyaga ketyapmiz. Ertaga ekskursiyamizni o'sha avtobusda soat 5 da keladi. Kim nechida kelishini endi hozir bilib olamiz. Sen nechida kelasan? Men 5:30 da kelaman. Biz bilan soat 6 da kelamiz, xudo xolasa. 6da. 5:30 da. 5:20 ga kelaman. 5:30 ga kelaman. 5:30 ga. 5:30'da tushib Sen xudo xolasa ertaga 5:30 ga kelaman. Aldi. Pastga tushib ketyapmiz. Shunday qilib nima bo'ladi? Yo'llarni yo'lga chiqaman. Yo'q, 5:00. Adinaxonga olib keladi degan umidamiz. Ikkimiz davomida soat 6 ga chiqamiz dedik. Yo'q, xato. Juda katta xato. Ha, chiqamiz. Tahlillar yozib qo'ygan. Muhammad Rizodan so'raymiz. Qaning? 8:30da. Ertaga nechga kelasan? Degan donatda 2:30da kelaman. 6:da. 사랑이라고 말처럼 너만이 날 곁에 채워 영원해 반대편은 순간이라서 찬란한 빛 스렇지 모든 찰나 너를 섬기며 살 때요 구원한 너의 일미 소명이 나를 이끌어 마침내 you complete me so I'm yours right now Color my world 너로 가득해 love of my heart 텅 빈 내 세상이 info blossom 사랑은 마치 따사로운 햇살처럼 피어나는 orange flower 온통 너로 나를 물들여 love of my heart 심장 깊은 곳에 info blossom 너를 느껴 yeah 사랑이라고 말처럼 너만이 날 가득 채워 영원히 너를 섬길게 넌 그저 거기 있으면 돼 Color my world 너로 가득해 love of my heart 텅 빈 내 세상에 info blossom 사랑은 마치 따사로운 햇살처럼 피어나는 orange flower 온통 너로 나를 물들여 love of my heart 심장 깊은 곳에 info blossom 너를 느껴 yeah 사랑이라고 말처럼 너만이 날 가득 채워 Qaraylar, savol. Xullas, bu yilga o'tkazgan vaqtimizni 3 ta so'z bilan ta'riflab berasizlar. Zavqli, do'stona, qiziqarli. Yo'q, hamma qolay. Advori bash qolay. Anaqada shaklanayapti. Hayratlanarli. Chiqishuvchan. Keyin uchinchisiga Dod nima deydi? Inoq bo'ldi. Bu yil har doimga qaraganda keyin tez o'tib ketdi va tez Uchinchisiga deyapti. Hop, birinchisi o'zgaruvchan, nostabil, muvaffaqiyatli. Zavqli, qo'rqinchli va Ahillik bo'ldi. Ahillik, sabrlik, janjallik. Bu yil men uchun qiyin bo'ldi. Birinchisi qiyin. Hop, ikkinchisi o'ta stress ko'p bo'ldi bu yil. Lekin shu sinfdoshlar o'rtoqlar bilan ko'rishganda ortda qoldim.
Bu yil men uchun sinf bilan takrorlanmas bo'ldi. Ya'ni bu yil, keyin mehr oqibatli bo'ldi, keyin esda qolarli bo'ldi. Xullas, bu yil men uchun oqibatli bo'ldi. Vaqt tez o'tdi va qadrli xotiralar ko'p bo'ldi.